Bilasizlarmi, ishlab chiqarishda ishlayotgan yillarim davomida juda ham ko'p oladigan savollarimdan bittasi bu. Paypoq ishlab chiqarish apparati iPhone'dan ozgina qimmat turadi. Bittasini sotib olib, ishlab chiqarish qilsam, boyib ketamanmi degan savollar tushadi. Yo'q. Bitta apparat sotib olib, uni ishlab chiqarishga qo'ysangiz ham afsuski boyib keta olmaysiz. Chunki sizga kamida 10 ta apparat kerak bo'ladi. Foydaga chiqishingiz uchun. To'qish jarayonidan tashqari keyingi etaplarga ham juda ham ko'p uskunalar kerak bo'ladi. Va bu narsani esdan chiqarmaslik kerak. Sizda 3000-4000 dollar pulingiz bo'lsa, bu degani siz ishlab chiqarishni boshlashga tayyorsiz degani emas. Agar siz paypoq ishlab chiqarish biznesini yo'lga qo'ymoqchi bo'lsangiz, bu sizga qiziq bo'lsa, siz direktga yozing. Albatta bu to'g'risida sizga tavsiyalar beraman va siz qachon va qanday sharoitda bu biznesni boshlash imkoniyatingiz bo'ladi, o'sha to'g'risida to'liq ma'lumot beraman.